Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval, ota onam beni macburlap cahil aileye turmuşke bergendiler. Keyin iki farzandım bilen turmuşumdan ajragan ben. Keyin başka turmuşke çıkarlar. Saval, xulosa qilib aytyapmiz. Şimdi bu turmuş ortakları ikincisi yani. Bu kişinin farzandlarını ajratyapdik yani. Uzun bolası dek körmeyapti. 5 yıl bo'ldi ki xabar olmadi debdilar. Ya'ni chiqib ketgan go'yoki bu hijrat qildim deb shu erkak shu bilan xabar olmagan. Xo'p, savolni xulosalashtirsak yanada. Demak, shu odam uylanib va bu ayolni farzandlariga qaramayapti. Ta'lim tarbiya berib, yoki hattoki moddiy bir jihatdan ham ta'minlamayapti. Bu seni vazifang deyapti ekan go'yoki. Albatta bu narsa erkak tomonidan adolatsizlik. Bir erkak bir ayolga uylanganda uni o'sha farzandlarini farzand qilish uchun uylanadi. Shunchaki men senga uylandim, boying meniki emas degan narsa bu uylanishdagi Alloh taolo o'zi ko'p xotinlikni shariat qilgandagi hikmatga teskari narsa. Shunchaki erda o'zining shaxsiy manfaati uchun Alloh taolo bu narsani sunnat qilmagan. Xuddi shunday Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham shu shaxsiy bir g'araz uchun, shunchaki ikkita xotin degan gap uchun yoki shahvat uchungina hech qachon uylanmaganlar. Qachon Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni uylanganlarga qaralsa, hammasida bir nimadir mana shunaqangi bir ostida bir ma'no mohiyati yotgan. Mana Abu Salama radhiyallohu an shahid bo'lganlarida vafot etganda Ummu Salama onamiz bola chaqasi bilan beva qoladi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ummu Salamani oldiga borib soch qo'yadilar. Ummu Salama shunda aytadiki, ya Rasululloh, ana kasirul iyal, ana kasiratul iyal. Men bolachaqam ko'p deydi. Ya'ni sizga bir og'irlik tushadi, tashvish tushadi deganda Rasululloh nima dedilar shunda? Ha, bolangni o'zing qaraysan-da, bolangni o'zingniki. Meni bolam emas-ku demaydi. Rasululloh aytadilarki, amma iyaluk fa iyali. Bolang bo'lsa meni bolam bo'ladi u dedilar. Ya'ni bir odam bitta ayolga uylandimi, o'sha ayolning bolalari bo'lsa, bu o'sha erkakning bolalari degani. Shuning uchun Alloh taolo hattoki o'sha ayolning qizini bir begona qizni shu erkakka halollab qo'ygan. Mahram qilib qo'ygan o'zini qizidek qilib. Nima uchun? Chunki shu erkak uni otasidek bo'ladi degan. Waraba ibukumulati fi hujurikum. Qaramoqlaringdagi qizlaring deb nomlagan. Tarbiyalaring ostidagi qizlaring. Bundan ulamolar olganki, demak, bir odam bir ayolga uylansa, o'sha ayolni bolalari, o'g'il qizlari bu inson unga tarbiya berish kerak. Shuning uchun Alloh uni Robiba deb nomlagan. Robiba degani arab tilida tarbiyasi ostidagi qiz degani. Men uylandim bo'ldi degan gap yo'q bu yerda. Ota o'zini farzandiga qanday tarbiya ta'lim bersa, u bu ayolini farzandiga ham xuddi shunday ta'lim tarbiya beradi va ta'minlaydi. Adolat deganda shu o'z nazarda tutiladi. Masalan, o'sha ko'p xotinlik sohasida ko'pchilik bir noto'g'ri tushunadi. Adolat desa, masalan, bunisiga bir 100 so'm pul bersa, bunisiga ham bir 100 so'm pul berish kerak deb tushunadi. Unaqa emas. Adolat degani hammasiga o'zining ehtiyojicha. Masalan, birinchi oilasidan bitta farzandi bo'lsa, ikkinchi oilasidan ikkita farzandi bo'lsa, endi birinchi oilasiga qancha bersa, ikkinchisiga ham shuncha berish kerak deyilmaydi. Ehtimol ikkinchi oilasini xarajati ko'proq bo'lsa, unga ko'proq beriladi. Adolat degani hammasiga yetadigan qadar qilib berishligi degani. Aynan hammasiga teng miqdorda berishligi degani emas. Go'yoda shuning uchun ikkinchi ayoliga bergan ta'minoti ko'proq xarajati ketishi mumkin uni. Mana hozir 2-3 ta bolalik bir ayolga uylangan bo'lsa, o'zining birinchi ayoldan bitta bolasi bo'lsa, ikkinchi ayoliga ketadigan xarajat ko'proq bo'ladi bu yerda. Tabiiy holat bu, chunki adolat shu degani. Uni ta'minlashligi kerak. Ulamolar aytishadiki, fuqaholardagi bir qoida bu. Kimiki birovning sababidan bir joyda o'tirsa, qamalib yotsa, o'sha inson bu uning uyida o'tirgan kishilarga yeb ichishligi ta'minotini qilishi vojib bo'ladi deyishadi. Agarchi bu hayvon bo'lsa ham. Nima degani bu qoidaning misoli? Misol bilan aytsak tushunarliroq bo'ladi. Ya'ni masalan, bir inson uyida bir shaxsnimi, hayvonnimi ushlab o'tiribdimi, tamom, endi shuni nafaqasini berish o'sha insonning zimmasida farz bo'ladi. Shuning uchun Rasululloh hadisda aytganlarki, "Daholat imro'atunin nar fi hirratin habasatha, la hiya at'amatha id habasatha,
ولا هي أرسلتها تأكل من خشاش الأرض. Bir ayol bir müşrikni deb cehennemge kirdi deganlar. Bir müşrik sebepten. Qanday desa, hozir bu ayol kofir emas ya'ni. Bir müşrik sebepten deyapti. Kofirligi uchun demayapti yoki bir boshqa bir gunohi uchun demayapti. Hech qanday boshqa xatosi yo'q. Faqat shu bir müşrikdi deb cehennemge kirdi. Qanday qilib desa, bir müşrikni uyiga qamab o'tirdi-da, qamaganligiga yarasha o'zini uni taomini ham bermadi. Qaramadi unga. Va uni yoki qo'yib yormadi ko'chadan rizqini terib yeyishligiga. Endi agar bir mushukni uyda ushlab o'tirgan odam mana shuni rizqini va parvarishini qilmaganligi uchun jahannamga kiradigan bo'lsa, bir inson bitta oilani ushlab o'tirsa uyda, rizqini bermasa, ta'minlamasa, ta'lim tarbiyasini bermasa, batariqalo bu insonni ta'lim tarbiyasini parvoz qoldirganligidan keyin bu odamga mana shu tahdid keladi. Yuqoridagi qoidaning ma'nosi shu. Kim birovni uyida ushlab o'tiribdimi, uni rizqini, nafaqasini, ta'limini, tarbiyasini berishligi uning zimmasida farz bo'ladi. Bera olmayaptimi, qo'yib yuborish kerak. Hadisda shuni aytdi. Na o'zi taom berdi dedi. Na uni qo'yib yubordi, yerdan o'zi terib yegan dedi. Shu ta'lim, tarbiyasini, rizqini bera olmayaptimi, qo'yib yuborishlik kerak. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Fala tamilu kullal mayli fatadaruha kal mu'allaqa." Sizlar ayollaringni bittasiga tamomiy moyil bo'lib ketib bir ayollaringni muallaq qilib qo'ymanglar degan. Muallaq degani ana shu. Na yerda yiqiladi, na qo'yib yuboradi. Farz bo'ladi shu bittasini tanlashligi. Shuning uchun ham shariatda ilo degan narsa bor. Ilo degani bir inson xotiniga teginmayman ham, qaramayman ham senga deb qasam ichadi. Jahiliyatda odamlar shunaqa qilib xotinini qiynardi, yuraveradi. Xotinim deb qo'yardi, lekin erlik qilmaydi hech qaysi tomondan. Ana shunaqa qilib yuraverardi. Mana hozir oldida aytayotgandek, mana 5 yil, 10 yil yuraverardi. Alloh taolo keyin shunda muddat qo'ydi. Unaqa gap ketmaydi. Vallazina yuluna min nisaihim tarabbus arba'ati ashhurin. Fa in fa'u fa innallohu g'ufurur rahim. Shunaqa qilib qasam ichib oladiganlarga degan, tegmayman men. Sen xotinimsan, lekin senga qaramayman men. Deb oladiganlarga 4 oy muhlat degan. Tur oy bor yo'g'i. Fa in fa'u agar shu tur oy ichida qaytsalar shu fikrlardan, xotinlariga qaytsalar, albatta Alloh kechirimlik, mag'firatlikdir degan. Savol. Ulamolar nimaga mana shu oyatdan bir foyda olishganki, nimaga oyatning oxirida Alloh taolo tur oydan ichida qaytsa Alloh kechiruvchi deyapti? Nimaga aynan kechiruvchi, mag'firatlik degan ismini keltiryapti? Aytishganki, chunki bu odam tur oy ichida xotiniga zulm qilib yurgandi degan. Tur oy ichida muhlat berdi Alloh, lekin hattoki shunda ham zulm qilib yurgandi deyapti. Shu zulm qilib yurganligini Alloh kechirib olaman dedi. Rahmdilligi uchun Alloh mayli shu zulmingni kechiraman dedi, agar qaytsang dedi. Tur oy ichida xotiningga. Lekin uni oshig'iga kechirmaydi. Tur oydan oshig'iga kechirmayman dedi. Qachon kechiradi? Haq egasini rozi qilsa kechiradi. Bu bandani ustidagi haqqini Alloh shunchaki kechirib yuboravermaydi. Qachon shu egasini rozi qilsa kechiradi. Shuning uchun 4 oy muhlat beriladi. Bu erkakka. Hijrat qilib chiqib ketganmi, boshqa dunyoning nariga chekkasidami? Qodir bo'lsang meni olib chiqib ket deyiladi. Olib chiqib keta olmasang yoki o'zing ham kela olmasang javobini ber deydi. Bu unaqa qilib yashayvermaydi. Ya'ni u men u dunyoning bir chekkasida yashayman, sen shu yerda yashayverasan, xohlaganingdek qilib. Illo qachon agar ayol o'zi haqqini soqit qilsa bo'ldi, mayli yashayver qayerda bo'lsang ham, desa u tushunarlik, ayolni o'zini haqqi. Lekin men hozir ayoldan bu yoq qilib shikoyat kelyaptimi bu degani, ayol o'zi haqqini soqit qilmagan degani. Xususan farzandlar haqidagi haqni. Bunda erkak kishiga 4 oy muhlat beriladi. Shu oyda ichida qaytsang, shu ayolga ham farzandlarga ham otalik qilasan, ta'minotini, tarbiyasini berasan, bo'lmasam taloq qilasan deyiladi. Agar ayol shu taloqni talab qilsa, hattoki xulo yo'l bilan taloq qilishligi ham bo'ladi. Xulo degani eriga mahrini qaytarib beradi, shu bilan er qabul qilsa agar, shu bilan ayol taloq bo'ladi. Bunda agar erdan og'zidan taloq lafzi chiqmasa ham, mahrini qaytarib berganda olsa, er qabul qilib bo'ldi, mana qaytarib oldim desa, o'sha mahr olganligi taloq hukmida turadi. Mahrni qaytarib olgandan keyin men seni taloq qilganim yo'q, mahringni qaytarib oldim degan gap ketmaydi. Xuluda mahrni qaytarib olishni o'zi taloq o'rnida turadi. Ya'ni agar faqat shu hijrat qilgan bo'lsa, buni inobatga olish kerak. Yuqorida aytgandek, ya'ni endi u hijrat qilib kelgan yurtiga qaytmaydi. Hijrat qilib ketgan yurtiga qaytmaydi u. Faqat
bir de bir imkoniyat bor nima u? Ayolni olib chiqib ketishligi. Ayolni olib chiqib ketmasa, tamam ayol yo taloq talab qiladi yoki o'zi haqqini voz kechib yashasa yashaydi. Alloh alam.